onaginam sinday yaqin dost yo'q ekan mehringa ku umuman gap so'z yo'q ekan sen qilgan bu duolar u tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi Yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi Assalomu alaykum hurmatli azizlar biz hozir Charxonda Uqlan qishlog'ida bu yerda Uqlan ko'chasi ekan 116-uy bu yerda Mohiya xolamizni 65 yoshlar bilan xursand qilib tabriklaymiz qizlari Rossiya diyorlaridan Aziz opam Habib opam, qolaversa Aziz opam turmush o'rtoqlari Oybek akam, ya'ni Mohiya xolamni kuyovlari bo'lmiş Oybek akam va katta nabiralari Murodjonlar nomidan. Mehribonim, yo'llaringda bulbulanda. Assalomu alaykum. Qashiga kiringizlar. Sizga bo'lsa bu tarafdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mohiya xola Rahmat, umrlaring uzoq bo'lsin, Xudoya. Yo'llaring oydin, yuzlaring yorug' bo'lsin. Rahmat. Kimni nomidan olib keldik deb o'ylaysiz, xolajon? Azizam. Albatta, Aziz opam nomlarida mana shu ajoyib bo'lgan gullarni qabul qilib olasiz. Albatta, qatnashinglar bilan. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sog'-salomat bo'ling. Endi o'tgan bo'lsa ham uzrimizni so'rab qo'ying, onajonimizni tabriklab qo'ying. O'sha vaqtida biz ulgurolmay qoldik deganlar, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin, sog'-salomat bo'ling. Har kuningiz mana shunaqa bayram bo'lsin. Gullar kabi onajonim dedilar, gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yursinlar. Hattoki sog'-salomat bo'lsinlar. Avvalambor dedilar, onajonimizga kattadan katta rahmat aytamizki, avvalambor bizlarni dunyoga keltirganlar uchun, voyaga yetkizganlar uchun, ta'lim tarbiya berganlar uchun. Har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Yuzlardan kulgi tabassum armasin. Mani onam yerdagi farishta ayol bo'lsalar kerak. Men juda yaxshi ko'raman onamni va juda qattiq sog'inganman dedilar. Mana shu albatta Aziz opam qolaversa Oybek aka ham kuyovingiz bo'lmiş va yana bir qizingiz Habib opam va Shirinda shakar nabirangiz Murodjonlar nomidan sizga chin qalbimizdan sog'lik, salomatlik, baxt, omad tilaymiz. Va bu hali hammasi emas. Mana shunda ajoyib bo'lgan bir joynamoz tasbihlarni ham aynan siz uchun berdilar. Onajonimizga qancha sovg'a salom berganimiz bilan baribir kamlik qiladi. Bir kunlik bedor o'tkizgan turlarning qarzini uzolmaymiz. Onajonimiz sog'u salomat bo'lsinlar deb mana shunday ajoyib bo'lgan sovg'alarni ham aynan siz uchun berdilar. Bugun Rossiya diyorlardan alengalik salomlar, sog'inchli salomlar olib keldik. Har doim sog'u salomat bo'ling. O'zimiz uzoqda bo'lsak ham, o'rtamizda yo'llar, masofalar bo'lsa ham, onajonimiz bilan qalban yaqinmiz, yurakdan yaqinmiz. Juda sog'inganman va juda qattiq yaxshi ko'raman dedilar. Men karantin bo'lmaganda o'zi kelib onamga bir surpriz qilmoqchi edim, lekin karantinlar bo'lib qoldi, yo'llar yopiq bo'lib qoldi. Men onamga o'zi surpriz qilib bormoqchi edim. Qani 15 daqiqa vaqt berilganda edi dedilar. 15 daqiqa. Men onamni qo'llardan o'pib yuzlarimga surtardim. Men juda qattiq sog'inganman onamni. Farishta onajonimizni juda qattiq sog'inganman. Har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Endi o'rin almashadigan vaqtimiz keldi. Endi onajonimiz dam oladigan vaqtlari keldi. Biz ishlaymiz endi. Shuncha bizlarga ta'lim tarbiya berib voyaga yetkizdilar. U o'zidan o'zi bo'lmadi. Onajonimiz juda qattiq mehnat qildilar. Har doim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Eng muhimi yuzlardan kulgi tabassum arimasin deb mana shuni ajoyib bo'lgan sovg'alarni aynan siz uchun berdilar. Va yana aytdilarki, onajonimda dedilar yaxshi tilaklari, yaxshi niyatlari juda ko'p. Bitta ajoyib bo'lgan tortni beraman dedilar. Ustida turgan shamchalarni albatta yoqib bering. Onajonim yaxshi niyatlar, yaxshi tilaklar qilib o'chirib bersinlar deganda hattoki tortni ustiga ham sizning rasmlaringizni qo'yib va albatta o'zlarining farzandlarining rasmlarini qo'yib aytdilarki, keling, keling.
mana shamlarni yoqib bering. Albatta yaxshi niyatlar qilib bitta uch yil bersizlar. Xudo xohlasa kelgusi yil bo'lgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishadilar deganlar. Qanaqamiz bu yerda tan Tugulgan kunlaringiz muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Tugulgan kunlaringiz bayram bo'lsin. Endi hechdan ko'ra kech deb, kech bo'lsa ham kelaverdik albatta. 21-da ekan tug'ilgan kuningiz, ozgina kech qoldik. Va bu hali hammasi emas, Mohiyaxola. Bu 65 yosh onamga hali hech narsa emas. Xudo xohlasa, aytdilar onajonim yana 65 yosh yashab beradilar. Yana 65 yil yashab beradilar. Kamida eng kamida mana shu 1130 ga kirib beradilar. Yuvaralarim bilan kiray. Sizlar bilan kiray. Ilohim aytgansiz, hali hammasi emas. Mana shu aziz opam, Habiba opamlar aytdilarki, o'z qo'llarimiz bilan dedilar, to'rt qator she'r yozdik. Shuni onamni dargohlarida borganda bitta o'qib bersangiz deganlar. Mayli, mushu qizlaringiz yozgan she'rni, aynan siz uchun yozilgan she'rni o'qib bersam, onajon. O'qing, o'qing. Onajonimga deb boshlabdilar. Uyim deb uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim kamlari bitmaydi sirat, yaratganim sendan. Yolg'iz o'tinchim, men uyga qaytguncha onamni asla. Bolam deb sog'inib tukar ko'z yoshi. Ko'zlarim yoshlar bilan yetmas bardoshi, bir kun qo'li og'rib, bir kuni boshi, men uyga qaytguncha onamni asla. Qalbiga nur yog'di, sog'inmay tursin. Darmonda qoldirma chopqinlab yursin, qizim deb kirilsin, baxtimni ko'rsin. Men uyga qaytguncha onamni asra. Omadim kelmoqda, ozroq daromad. Yurtimga qaytaman sog'u salomat, oqargan sochlari senga omonat. Men uyga qaytguncha onamni asra. Yonida men yo'qman, o'ksib qolgandir. Hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. So'z bergan Allohim, meni ishontir. Men uyga qaytguncha onamni asra. Onamdan azizroq boyligim ham yo'q. Onam bor, kamim yo'q, boshimda ham yo'q. Lek shu qalbimda hech xotirjam yo'q. Allohim, men uyga qaytguncha onamni asradi. Mana shu yerda bo'lgan she'rlarni aytib chiqarganlar. Tug'ilgan kunlaringiz jarobi bor, muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Endi mana shu aziz opamga, Habiba opamga, xolayotsa Oybek akamga, Murodjon nagralariga gaplaringiz bo'lsa, mana shu kamerada xudo xohlasa ko'radilar. Opalarga gaplaringiz bo'lsa albatta. Rahmat. Bizdan olsinglar. Nevara, chevaralar ko'ring. Rahmat. Juda ham baxtli bo'lgan. Rahmat, salomat bo'lsin. Uni o'zsin. Hammasi qo'sha qarg'isin. Ilohim aytgan. Uni qizi bo'lsin, nevara, chevara degan beganalarigacha ko'rsin. Men ham ular huzurini ko'ray. Ilohim aytganingiz kelsin. Sizlarni ham hamisha yaxshi kunlaringda ko'ray, eshitib turay. Rahmat, ilohim aytganingiz kelsin. Huzurlaringni ko'rib, yuzdan oshirib yursin. Rahmat, salomat bo'ling. Ko'rganlaring to'y bo'lsin, yuzlaring hamisha oydin, yo'llaring yorug' bo'lsin. Rahmat. Rahmat xolajon. Endi shunday chiroyli damlarni bitta tarix zarvaraqlariga muhrlab, ajoyib qilib rasmlarga olaylik, ham esdalikka qoladi, ham o'qonlarga yuboramiz. Mayli, siz kerakda fotografingizdan iltimos qilib, chiroyli qilib rasmga olsinlar. Marhamat. Nur bo'lardim. Mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Meni boqqan qo'llaringdan keng bir o'pay. Bag'ringga bosh qo'ysam g'amlar,